Olmaliq shahar hokimligida kombinatda amalga oshirilayotgan yoshlik bir konini o'zlashtirish investitsiyaviy loyihasi doirasida barpo etilishi ko'zda tutilgan yangi metallurgiya majmuasini qurish bo'yicha jamoatchilik eshituvi bo'lib o'tdi. Tadbirda shahar hokimi Qobil Hamdamov, Olmaliq kon metallurgiya kombinati mas'ullari, kichik va o'rta biznes vakillari hamda shahar faollari ishtirok etishdi. Kombinatda qurilayotgan yangi metallurgiya majmuasi bo'yicha investitsiyalar departamenti rahbari o'rinbosari Obid Jonsaidov taqdimot o'tkazdi. Unga ko'ra, yangi metallurgiya majmuasi yoshlik bir loyihasi doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 26-maydagi qarori asosida qurilmoqda. Loyihani amalga oshirish natijasida kombinat bo'yicha mis ishlab chiqarish 2 barobarga, oltin 1.7 barobarga, kumush 1.3 barobarga ortadi. Yana bir muhim jihat, texnologik zararli gazlarni ushlab qolish darajasi 30%ga oshadi. Loyiha amalga oshirilishining dolzarbligi shundaki, kombinatda chiqariladigan mis katodi mamlakatimiz elektrotexnika sanoati korxonalari uchun asosiy xom ashyo hisoblanib, mahsulot ishlab chiqarish quvvatlarini oshirilishi, kabel, mis quvurlari, mis falgasi, mis fittinglari kabi tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish hajmlarini oshirishga ham xizmat qiladi. Bu esa o'z navbatida xom ashyoni respublikaning o'zida qayta ishlab, qo'shimcha qiymatga ega yangi turdagi mahsulotlar ishlab chiqarishni ta'minlaydi. Yig'ilishda mis kompleksining qurilishi natijasida ko'plab yangi ish o'rinlari yaratilishi ham alohida ta'kidlandi. Tadbirda mas'ullar tomonidan loyihaning Olmaliq shahar rivojida tutgan o'rni, bundan tashqari yangi obyektlar qurilayotgan hudud ekologiyasini yaxshilash borasidagi qator vazifalar haqida ham to'liq ma'lumotlar berib o'tildi. Taqdimotdan ko'rdikki, shahrimizda aynan OKMK tarkibida juda ham bir gigant majmua quriladi. Eng muhim tarafi shundaki, bu yangi texnologiyalar bilan qurilayotgan metallurgiya majmuasi chiqindisiz ishlar ekan, ekologik toza ekan. Ya'ni insonlar uchun hech qanday zarar yo'q. Yangi bir ishlab chiqarish qurilyapti degani bu yangi ish o'rinlari degani. Fuqarolar yaxshi ish bilan ta'minlansa, demak ularning ijtimoiy turmush tarzi yaxshilanadi degan so'z. Shahrimiz, viloyatimiz, yurtimiz ravnoqiga o'zini iqtisodiy jihatdan hissasini qo'shadi. Bu albatta barcha insonlarni quvontiradi. Bu qurilishni biz faqat qo'llab-quvvatlaymiz, hech qanday e'tirozsiz. Negaki bizning qolaversa farzandlarimizning, nabiralarimizning kelajagi degan so'z. Aziz hamshaharlar, shu o'rinda eslatib o'tamiz. Agarda loyiha bo'yicha taklif va e'tirozlaringiz bo'lsa, ularni 70-619-2333 telefon raqamiga yoki info@agmk.uz elektron pochta manziliga yuborishingiz mumkin.